Yo, hammaga assalomu alaykum, jigarlar. Sizlar bilan har doimgidek Leon PUBG. Xo'p, jigarlar, bu videoni 3-qismi, jigarlar. Xo'p, 42 da boshlayapmiz, eslab qoling. Men 625 lik narsa obunachimni o'ziniki. Xo'p, sizlarga Telegram kanalimni ko'rsatib ketaman. Telegram kanalim bu yoqda mana 831 ta obunachi bor. Xo'p, bu yoqda aytdi, fitfilon, короче, promolar дохуя beriladi, kerak bo'lsa o'tib olinglar. Buni qayerdan topaman kanalingizni desanglar, YouTube kanaliga kirasizlar, shunda mana uni bosasizlar, aytga bitta bossanglar, shundan fpt o'tib ketadi. Mana shu Qalandarov degan jigarimiz bizaga 600 balans qilib bergandilar akkauntlarni. Akkauntlarni bergandilar. Biz ko'tarib ko'tarib mana 600 ini qaytarib joyiga qo'yib qo'ydik. И плюс yana nimadir qo'yib qo'yishga harakat qilaman shu videoda. Bo'lmasa ketdi. Videoni boshlaymiz, jigarlar. Прям четкий open case bo'ldi. Ikkita qismida ham вообще нереальный zo'r bo'ldi. Tavsiya beraman. O'tib ko'ringlar. Qayerdan ko'ramiz desanglar, birinchi va ikkinchi qismini shundoq profilimga kirsanglar, bu videoni ko'rib turgan holinglarda shundoq profilimga kirsanglar, ikkita, bitta oldingi video ikkinchi qismi, undan ham bitta oldingi video uchinchi qismi bo'ladi, jigarlar. Ну, o'tib ko'ringlar, kayf qilib ko'rasizlar прям, jigarlar. Ishoninglar, ikkita qismi shunaqa zo'r bo'lgan. Necha minutlik? 15 minutlik, 18 minutlik shunaqa videolar bo'lgan. Kayf qilib ko'radigan video bo'lgan, ishoninglar. Просто o'tib ko'rib yuborishlik joyi. Давай, qani, bismillahir rohmanir rohim, ketdi. 556 ga ochyapmiz a. Bitta pichoq qo'shib bersa orasiga, от ish bo'lardi. Yaxshi! Ye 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 ye, nima bu? Vo, пиздец berdi bori. Охуеть. Nimaga men ortga qildim? Xo'p, nimani olib qo'yamiz? Buni sotamiz, buni sotsak 613 balans sotgan bo'lamiz va obunachimni o'zlariga mana 600 balans menga berdilar video uchun. Man mana qaytarib 875 balans qilib o'z joyiga qo'yib qo'yyapman. Bu o'zlariga, xohlasalar yana video oling desalar, yana video olaman, olavering desa, yo'q jigarim, o'zim ishlatgim kelyaptilar desa, bemalol, bexijolat. Man bu akkauntda 3 ta video oldim. Просто от души rahmat obunachim uchun. Jigarlar, sizlar ham agar mabodo akkauntlarni berib turmoqchi bo'lsanglar, menga yozsanglar, qo'ldan kelgancha ko'tarib beraman, jigarlar. Ну, oqib ketsa, roziman oqib ketsa deb deganlari uchun man bu yaxshi кейс emas, kirma bunga. Oqib ketsalar ham roziman, oqib ketsa ham balans degani uchun man kirib bemalol open case qildim. Ну, oqmadi. Чётко ko'tardim. Day bikini degan keysdan ham yana kichik hafta to'rttalik ochib ko'ramiz. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Och ochal ko'tay. Da bitta mana bunaqa pichoqlardan qo'shib berib yuborsa, tepaga ko'taril. Iltimos, iltimos. Vuy, mana 300 ekan, vuy jola. Bu mana uni мусор deb o'ylabman man. Bu mana 300 ekan, охуеть. Qaranglar, почти hammasi плюс berdi-da. Mana ultimate bilan mana 300 пиздец плюс ikkalasi, mana 106 bilan 125 хуйня, хуйня. Хуйня minusda hisoblasanglar, jigarlar. Ну, sizlarga maslahat beraman. O'zi bu qizlar mana endi M Group kod telefon. O'zi bu qizlar, блядь, зарядка, мусор ko'ryapsizlarmi? Maslahatim, мусор iPhone olmanglar, короче. XS bunaqa XS Max maniki olmanglar, bular. Ko't ekan. 82 bo'lmasa yumkischalar. Ko't. Нормальный iPhone olaveringlar, pul yig'ib bir to'la. Ну, umuman maslahat beraman. Hatto kontent qilmasanglar olmanglar iPhone jalab. Вообще bo'lmaydi, короче. Kayf qilmaysizlar. Вообще g'alati. Samsung ishlatsanglar kayf qilasizlar. S S24 olinglar, undan ko'ra S25 olinglar. Pulinglar yetsa S26 olinglar, kayf qilasizlar. Aka, iloji bo'lsa 1000 balans qilib bering. O 800 qildik, ну qo'ldan kelgancha hozir problema emas. 200 balans problemami, jigarlar, biz uchun? Qaysi biridan ochamiz? Da, Elfdan ochamiz. Ketdi. 800 balans problemami, jigarlar? Yo'q, albatta. Qani, bundoq, bundoq, qani buni ham, tepani ham bundoq, bundoq taktika qilamiz. Mana Leonni легендарный taktikasi, u orqasi faqat легендарный bo'lib qoldi-yo. Qani, bismillahir rohmanir rohim, ketdi. Da bizaga bitta mana bunaqalardan qo'shib yubor orasiga bir donagina, boshqa narsa kerak emas. Давай. Bitta bo'lsa ham мифик bo'lsa, voy, voy. Chala, mana 396 bizni qutqarib ketdi, реальный aytaman. Mo tushmaganda, 396 tushmaganda hozir ko'tsin bo'lardi. 89 mana AVMdan 3 marta berdi, 15% ekan. Hozir bu 664 o'zini ozgina плюс qildi, o'shaning uchun biz 200 lik narsa olib qo'ya olmadim. Hozir 300 likni olib qo'ysam, ha, bo'lmaydi, короче. O'zimni planim bor. Olib qo'yaman, lekin 1000 qilib bering dedi jigarlam, jigarim. Nima uchun qilib bermaymiz? To'g'ri, albatta qilib beramiz. Nimaga qilib bermaymiz? Xo'p, bir xil кейс ochmayapman, to'g'ri, jigarlar. Bir xil кейс ochyapman qizlarni. Ну, har xilligidan ochyapman, ko'ryapsizlar-yu. Sizlar uchun максимальный faqat пиздец riskli qilib tashlasam oqib ketmasin deyman-da, balans, jigarlar. Qani, bismillahir rohmanir rohim, ketdi. Tuzli bir перчатка merchatка berib yubor, jigar. По-братски. Iltimos. Voy. Oy oy oy, 700 plyus ber. Блядь, 700 plyus berib yubordi, блядь. Xo'p, biz 556 ga ochdikmi? Xo'p, nimalarni olib qo'ysak, biza 1000 bo'ladi hozir. Mana uni, mana uni. Mana uni olib qo'ysak bo'lar ekan, mana shu uchalasini olib qo'ysak bo'lar ekan. Bunday, bunday, bunday uchalasini sotamiz 593 ga. Ну, biz o'zimizni balansimizni qaytarib oldik deylik. Va biz obunachimizga 600 balans berdilar va 1000 balans qilib o'ziga qaytarib oldim. От души rahmat bergani uchun yana bir marta. Qalandarov degan jigarimiz, от души yurakda jigarim. Xo'sh, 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 xo'sh. Da bitta risk qilish vaqti yetdi, jigarlar. Albatta, o'zimizni keysimiz. Nima uchun bunday deyapsiz desanglar, просто birinchi, ikkinchi qismni ko'rsanglar, voy, шоки bo'lib qolasizlar, bola. Пиздец. Прям to'g'ri 15 minutlik bo'lgani ikkalasini birdan ko'rsanglar, lekin oh, onasini emsin. Videoni boshida aytganman, 3-qismida riski chiqib borib, birinchi, ikkinchi qismini ko'rib, 3-qismini ham ko'rsanglar, asha ovqat yeb, nimadir yeb ko'rishlik, kayf qilib ko'rishlik video bo'lganda, ishoninglar. Qani, bismillahir rohmanir rohim, ketdi. Давай. Пиздец idan ber. Давай, jigarim, bitta мифик pichoq. Давай. Iltimos. StatTrak bermaydi bunga. Блядь. Ikki marta shuni berdi, kod. Bilaman, mana 1900 dan o'tib ketdi orada. Mana undan o'tib ketdi, бля. 15% ekanda mana shu kodni berishi bor. 9% ekanda. Hali StatTrak berish foizi ham bir 3%, 4% bo'lganda tushardi lekin реальный. Xo'sh, nima ochamiz? Ну, дайте bitta mana shundan Reveal degandan kichik hafta 5 talik, bittalik, qani, bismillahir rohmanir rohim. Ketdi. Qani, go! To'xta, ey, UMP 900 ber. Bu 900 lik UMP edi, adashmasam StatTrak'i. U 1500 qilib qo'yibdi. Oldin 900 edi. Necha 99 lik keysdan bir marta tushirib qo'yganman-da. Oldi baribir пиздец edi, mua edi, короче, oldi. Oldi buldrob, короче, hamma narsa zo'r edi. Kayf edi. Bunaqa fitfilon foizli narsalar yo'q edi. Foizga qaramaydi. Bir kirardik, shuni ochardik, tamomda, qiziq emasdi qolgani. Kayf qilib ishlatardik, kayf qilib ochardik. Xo'p, bitta mana undan ochib ko'ramiz. 649 likdan. 5 talik, bittalik, 4 4 4 4, e, nima? Uchtalik, ikkitalik, ikkitalik yetar ekan balansimiz. Ikkitalik ochib yuboring. Ikkitalik juda qiyinda yaxshi narsa berishi. Qani, bismillahir rohmanir rohim, tepasini ham bunday bunday qilib turib ketdi, jigarim, qani, bismillahir rohmanir rohim. Bitta 2 minglik narsa, iltimos, iltimos. Iltimos, 900 mi bu? Vuy, 1200, хорош. Ебать, bu 900 edi, jigarlar, ishoninglar. Agar 5500 berganda, bu 900 edi-da bu. StatTrak'i 4000 mi, 3000 mi, shunaqa edi. Endi 1200 qilib qo'yibdi. Voy jalab, 1900 ga ko'tarib yubordim balansni. Ey, ishoninglar, obunachimga ham 1000 balans olib qo'ydik. O'zimiz ham plyusga kirdik. Qanaqa u? Qanaqa bu? Просто Leonda bu jihozlar, просто Leon bu. Leondan boshqasini qo'lidan kelmaydi bunaqa narsalar. Прям yuziga qaramay, yuzi qiziq emasda. 3200 ga ham olib chiqdim, to'g'risini aytsam. Birinchi, ikkinchi videolarni ko'rsanglar, qismlarni 3000 gacha ko'tardim. Da, minus ham bo'ldi. Nima bo'lmaydi, minus ham bo'ladi albatta. Давай 349 dan bitta ochib ko'ramiz. Yuqori hafta risk qilib ko'raman. Bitta 349 lik. Qani, пиздец yedirib yubormasa kerak. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Yedirsa bir 200 berar, 150 berar. Пиздец katta minus bo'lmaydi. Hey! Aytdim, 200 berdi. Jalab, yuqori hafta oxirida mana nimadir tushadigan paytga mana shu uchalasi aylandi-yu. Mana shunchalar aylandi-yu. Da bitta o'rtacha qapti. Qani bismillahirrohmanirrohim. Bu kesda men ko'p narsa tushirganman. Yaxshi narsalarda mana ularni tushadi yaxshi narsa. Yom. Vuy. Vuy, 57. Vuy, блядь. Блядь, 300 balans minus bo'ldi. Hech qachon tushmagandi-da bu narsa bor-u. Men kutmagandim lekin bunaqa zarba bo'lishini. No menga poxuy. Da, yana bitta Mercedes-Benz Flinx Sexy Baby ga qaytamiz. Davay jigarim, ko'tarib yubor, bitta 2 minglik berib yubor, yuraydasan jigarim, qani. Mundoq, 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 mundoq qilamiz, bitta qilamiz. Qani bismillahirrohmanirrohim, ketdi. Хотя бы 1.5 minglik, iltimos jigar. Bitta ko'tarib yubor balansda. Voy bila, nechi bu? Voy 537. 100 balans minus, davay yana bitta, qani. Bismillahirrohmanirrohim, ketdi. 130 balans minus bo'ldi, o'shancha ochdim. Va menga to'xta qatyapti. Vo qanday? Mujik bo'lgan, 22% 1200 deb berishi. Chala, men 600 plus qildim, bo'ldi, pizdes deb turgandim-da. Da 42 da boshlavdik, 10 minutlik video bo'libdi, 11 minutlik. Chala. Ketdi bu bitta, yana bitta riskda, poxoy deganlar sizlar uchun, hamma risk sizlar uchun jigarlar, boshqa nima qilamiz? Nima oq bo'lib qolyapti bu? iPhone bo'lgan, momayni. Davay, qani. Hop, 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 hop. To'g'ri turay ekanlarmish. Hop. Shuncha minus berdi, to'g'rimi? Mersda ham. Qani, shuncha minus qilib keldik. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Ketdi jigar, bitta bomba. Bomba anakonda ber, хотя бы 2x. Tot, tot. Блядь, долбоёб. Ебать. Qanday нереальный o'sha akkauntga yetarlicha plyus berdim dedi-yu. Vo, mana musor kod perchatkada mana shu perchatkani o'rnida mana pichoqmi yokida mana perchatkam bo'lganda tushish ehtimoli bor edi. Voy bila, 500 balans qoldi. Mayli jigarlar, 3 ta video qilish nasib qilgan shekilli bu videoda. Shundoq ham zo'r bo'ldi. 3 ta video qilib oldik o'zi ham. Unda nima? Ma'nosi qancha? Voy jala, pizdes. Shu yerda ham necha, yaxshi. Yaxshi qimmat narsani topibmiz. Хотя бы xayriyat. Xayriyat. Bonuslarni olamiz bu yerdagi. Hop, mana uni ham olamiz. Bizada bu yerda necha bonus? 500 bonus berdi. 575 balans bo'ldi hozir. Mana unda nima berar ekan a? 64 UC bilan 75 59 UC ekan. Jala, undan keyingisida-chi? Undan keyingisida Musur 17 da ham 100 balans beradi. Hozir bizga asosiysi 18 ekanda. No 18 da ham pizdes bermaydi. Chala 34 da ochganimga necha berdi? 40 UC berdim, 20 UC berdim. 34 da nechidir balans xuyni musrovoy narsa berdi, короче, ishoninglar. Просто pulpasga qiziqmanglar bu gapim bilan. Вообще. Pulpasga qiziqib haligi qilmanglar, короче. Bila pulpas ko'tarishim kerak, masalan, shu balansga ishlatsam pulpas ko'tarib olaman deb pulpasga qiziqib o'tirmanglar jigarlar. Просто sizlarga maslahatim. Pulpas musur просто. Qani bismillahirrohmanirrohim ketdi. Просто pulpas hamkori borlar uchun bonus sifatida narsada. Qiziqib o'tirmanglar pulpasga mif vo vo ko't. Pizdes, pizdes. Mana 416 ni хотя бы stetrakini bermadi. Ko't qildi balansda mana shu ikkitalik ketdi bo'pti. Mana pichoqlardan bitta tushib berishlik joyida, lekin balans oqqan paytiga. Bomba anakonda. Balans oqqan joyiga desam, mana deb berib yubordi. To'g'ri, pizdes plyus emas, zato berdi. Zato cho'tki berdi, to'g'risida. Mashina o'rniga mashina berganda ham lekin mana shu qichiq bo'lib ketardi-yu. 482 ga 500 balansimiz bo'ldi, qani. 552 balans bo'ldi, onasini emsin. Nima ochamiz? Bitta 549 lik ochamiz, keyin videoni tugatamiz. Nima tushsa ham, agar kattaroq mingli yo 1,5 mingli narsa tushsa, yana 4-qism bo'ladi videosi. Agar kichikroq narsa tushsa, obunachim o'ziga qolaveradi. 549 karaokeni deganidan o'rtacha hafta da yo'q, risk kichik hafta ochaveraylik. Hani Hani nom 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 dom do zayba ko'tmi bu? Bittaligi o't. Mog'oranglarda asabim o'zishini-da mog'oranglar. Zayba. Yomon qotyapti. Qani, bismillahirrohmanirrohim ketdi. Bitta mana 2 minglikni berib yuborsam-a? Davay. Bitta zo'ridan. StatTrakini ber. Bermaydi-da. Voy jalab, StatTrak berdi. Voy jalab. Yebat, biznes Leon nomer 1 jalab. Voy jalab. O'rtacha haftada bergandi StatTrakni buni. 0.78% bilan tasavvur qilinglar. 324 deb berishi 15%. StatTrakni berishi 0.78. StatTrak beryapti menga. Jalab, tasavvur qilinglar. Блять, biznes. 2600 balans. Короче, jigarlar, 4-qism bo'ladi. Maksimalli like, obunani bosib portlatoringlar. 4-qismda ko'rishamiz. Hammaga xayr, sizlar bilan Leon PUBG bo'ldi jigarlarim.